Mana akalar, Korvetimiz turibdi, sotuvda tayyor. Tashkent Indeks universal bozorimizda, o'zimizni servisda turibdi. Joyimizni bilasizlar. Kim o'tsa mana shu yoqdan, yosh bolalarmi, yosh kattalarmi, hamma rasmga tushib ketaveradi. Rasm tushsak maylimi deydi. Xo'p, 158 ming qo'yuvdim, 155 mingga tushirdim mashinani narxini. Mashina haqiqatda zo'r. 4,6 sekund yuzga chiqadi, 6 litrlik V6, 8 ta silindrlik. Ha, ichlarini bitta ko'rsatib qo'yaylik. 2023, bor yo'g'i 3700 kilometr yurgan. U kuni bir shaharga minib chiqdim. Hamma kam ko'rsatib videoga oladida, bitta zavod qilamizmi pultda. Ha. Oh, ovozingdan mashina yorvorishim bor-ku. Narxi 155 ming, pastda raqam qo'yaman, telefon qilinglar, gaplashamiz akalar.